Man Sabrina voqeasi bo'yicha munosabat bildirmoqchiman. Ya'ni kim shu Ozoda Nursaidovani klip jarayonida bo'lgan voqea bo'yicha. Birinchidan, bu yerda Sabrina meni shogirdim. Shaxsan meni studiyamda ijod faoliyatini yuritgan qiz. Shu sababdan men u jarayonda to'liq ishtirok etganman. Faqat o'sha avtohalokat vaqtida sodir bo'lgan vaqtda 2 soatcha u yerda bo'lmaganman. Va bir narsani aytib o'tishim kerakki, mayli, meni juda yomon bola deb biladiganlar bor ekan. Men haqimda juda negativniy o'zimning hamkasblarim ichida fikrda bo'lganlar bor ekan. Men o'zimga do'st, yaqin inson deb bilgan insonlarim deyarli hammasi o'sha aynan o'zimizni yaqinlarimiz tomonidan men juda yomon gaplar eshityapman. Va men bu yerdagi meni ishtirokim o'sha rolda bo'lgan qizimiz o'sha Sevinchni taklif qilganda Ahad mana shu qiz kerak deganda men taklif qilganman. Meni ishtirokim bundan boshqa emas. To'g'ri, mashinani haydab biladimi deganda, ha, haydab oladi. Viloyatdagi syomkalarimizda ham juda ko'p syomkalarimizda o'sha juda yaxshi haydaydi, yaxshi haydagan deb gaplarimni gapirganman va bu bo'yicha men javob berishga tayyorman. Mayli, meni yomon ko'rasizlarmi va mana shu voqeaga qanchalik aloqador deb o'ylaysizlar. Men oxiri chiqayotgan ma'lumotlar, videolarni qarab men bir narsaga hayron qolyapmanki, mana shu 4 oydan beri mana shu qizimiz 5 oy deydigan bo'lsak deyarli, men 5 oydan beri to'liq mana shu qizning yonida to'liq bo'lishga harakat qilganman. Bir kunda 3-4 martadan boshlab 7-8 marotibagacha men bir kunda qatnaganman va nima yordam kerak bo'lsa hammasi qilingan va undan tashqari Ozoda Nursaidova jamoasi, o'sha Dilmurod aka va shaxsan Shuhrat Mavlonov nima yordam kerak bo'lsa haqida aytib turing degan va bu yerda hech kim o'zini olib qochmagan. Bu yerda hech kim o'zini olib qochmagan. Men bir narsani aytib qo'yib, va sizlardan iltimos, o'sha shaxsan Sabrina, shaxsan Nodira opasizlar o'zlaringiz gapirishlaringizni xohlardim. Bu yerdagi munosabat shunaqa bo'lyaptiki, bu yerda u qizni hamma tashab qo'ygan. Yo, voqea umuman teskarisi bo'lganini sizlar aytishlaringizni xohlayman. Faqat o'sha operatsiya muammosi, ikkinchi operatsiya mavzusi ko'tarilgan paytda aytdimki, bu yerda u rolda bo'lgan qizimizda unaqa imkoniyat yo'q va ularning onalari bilan gaplashganimizda ham o'sha Saodat opa aytdilarki, menda hozir unaqa imkoniyat yo'q, yordam so'raylik, Ozoda Nursaidova va jamoalardan yordam so'raylik va boshqa yigitlarimizdan yordam so'raylik degan paytimizda mayli ularni to'playmiz, faqat qancha pul ketadi bu yerda, 3000, 4000 dollarmi, 8000, 10000 dollarmi, o'sha pulini, operatsiyani faqat narxini aniqlab va shunga yarasha ertaga misol uchun shaxsiy manfaat yo'lida pul yig'yapti deb o'ylamasa hech kim desam, bizga hech qanaqa hujjatlar taqdim etilmadi va shaxsiy munosabatlarda keskin yomon munosabatlar bo'ladigan joygacha yetib keldi. Misol uchun deylik, men shaxsan boshqa davlatda bo'lganimda bu qizga qaramay boshqa davlatda aylanib yuribdi degan gap. Chunki men o'zim shartnomam bor va turfirmalar bilan o'sha bo'yicha men o'sha boshqa davlatga sayohat qilib reklama qilishim kerak. Va bu qizimiz, rolda bo'lgan qizimiz Sevinch qanaqadir reklamalarda ishtirok etganida, bu mazza qilib yuribdi deb buni shaxsiyatiga tegishgacha borishganida men aytdimki, xo'p, o'sha reklamadan 3-4 so'm topib o'sha yordam beryapti, men sizlarga olib borib beryapman. Chunki men olib borib berayotganligimning sababiki, biz ko'rishni xohlamaymiz degan fikr bo'ldi va ularning fikri hurmat qilindi. Men Sabrina aka, men u qizni ko'rgim kelmayapti. Onalar ham aytdi, yo'q, ko'rmasin, bu nimaga asabiylashib qolyapti, depressiyaga tushib qolyapti deganda, men aytdim, yo'q, bo'ldi, 2 oy ham meni shogirdim, 2 oy ham depressiyada. Hozir men qo'limdan kelgancha yordam beraman deb. Lekin bu bo'yicha meni ismimni u qizlarimiz ismi bilan bog'lash, meni ismimni hozir o'zimizning jamoadagi insonlar tomonidan tahqirlash va meni ismimni qo'shib bular bilan bir qanaqadir bir menga nisbatan bir meni sha'nimga nisbatan dog' tushirish uchun harakat qilish shart emas deb o'ylayman. Chunki men shaxsan Shuhrat Mavlonov yoki boshqa yigitlarimizga aytmoqchimanki, sizlarning 15 yil, 20 yillik ijodlaringiz mobaynida meni ham o'ziga yarasha juda katta hissam bor. Kerak bo'lsa ishlaringizni boshlashlaringizda bugungi kunga yetib kelishlaringizgacha bo'lgan mehnatim, xizmatimni juda ham yaxshi bilasizlar. Meni shaxsiy nomimga nisbatan gapirayotgan gaplaringiz uchun, har bittasi uchun sizlar ham javob berasizlar. Shuning uchun men iltimos qilgan bo'lardimki, men sizlarning shaxsiyatlaringizga o'tganim yo'q. Sizlarning nomlaringizdan 24 soat kerak bo'lsa o'sha yerda o'sha butun jamoani nomidan bo'lib turishga harakat qilganman. Va bu yerda asosiy masala Ozoda Nursaidova degan birini nomni atrofida bo'layotgan masala bo'lganligi uchun bu narsa bu darajada shov-shuv bo'lyapti. Shifoxonalarimizda respublika bo'ylab yuzlab, minglab, 10 minglab balki avtohalokatdan jabr ko'rayotganlar bor. Menga prosmotr kerak emas. Men faqat mana shu qiz uchun yonyapman deganlar.
Nima uchun bitta oddiy shifoxonaga borib, oddiy avtohalokatdan jabr ko'rganlar bilan shug'ullanmaysizlar? Nima uchun? Nima uchun ularni olib chiqib yoritmaysizlar? Mayli, men yomon bola ekanman, sizlar yaxshi inson, farishta ekansizlar. Va nima uchun men hayron qolayotganligimki, bu yerda faqat masala bir yoqlama ko'rilyapti. Qonun idoralari bor bu yerda. O'zbekistonda qonun ishlayapti. Nima uchun qonun idoralarini aynan gaplarini eshitib, ikki tomonni o'rgangan holda, o'sha rulda bo'lgan qizimiz holatini va hammasini o'rgangan holda olib chiqib gapirmaysizlar. To'g'ri, jabrlanuvchiga kerakli hamma narsa qilinishi kerak. Biz hamma ishimizni yig'ishtirib o'sha yerda bo'lganmiz. Lekin bu degani hozir Ahad Qayumovga misol uchun xohlagan gapimizni gapirishimiz kerak degani emas. Hozir bu yerda Ozoda Nursaidovani nomi, bu yerda jamoa nomiga dog' tushyapti degani, bu degani bu Ahad Qayumovga xohlagan gapini hamma gapirish kerak emas. Ozoda opa, sizlardan iltimos, mana bu yerda qanchalik xizmatim bor. Sizni klipingiz o'sha jarayonda va mana shu Sabrina voqeasida nima uchun hech kim bu narsani gapirmayapti? Men bilasizlar, men qo'limdan kelgancha hamma sini o'sha yerda qilib, o'sha qizni yonida, Sabrinaning yonida va onalarining yonida men oxirigacha turishga harakat qilganman. Lekin bu narsani hech kim biroz bir tilga olib ketishni xohlamayapti. Mayli, Alloh uchun mana shu ro'za Ramazon kunlari men xizmatlarimga roziman. Lekin nima uchun men nomimga xohlagancha hamma mana shu safarda bo'lganligimdan foydalanib, xohlagan gapini gapirishga yo'l qo'yapsizlar. Meni shaxsiyatimga nisbatan tuhmatlar, fitnalar uyushtirishga bo'layotgan bir harakatlar nima uchun kerak? Shuhrat Mavlonovga men yuzlamoqchiman. Nima uchun bu sizga nisbatan bo'layotgan qanaqadir fikrlardan chiqib ketish uchun meni nomimga nisbatan, menga nisbatan fitnalar nima uchun bunaqa yomon gaplar, shaxsan mendan foydalanib yoki meni ijodimdan yoki meni bir do'stligimizdan hisobidan shu kungacha yetib kelgan kunlargacha bo'lgan har bir qadamingizni eslang. Yoki Sabrinaga aytmoqchimanki, sen shaxsan o'zing shu narsani o'tirib o'ylab, bu yerda shu qanchalik aloqador hozir nomi yomon bo'layotgan insonlar bu voqeaga qanchalik sababchi ekanligini hammadan iltimos qilgan bo'lardim. Va bu yerda asosiy masala qizimizni oyoqqa turib ketganligi bo'lganligi uchun iltimos, blogerlarimiz, boshqa bizning birinchi bosh maqsadimiz bu qizimizni oyoqqa turg'izish bo'ladigan bo'lsa faqat shu haqida qayg'uraylik. Kimnidir nomini yerga urib yoki kimnidir yo'qotib yoki kimnidir bir provokatsiya qilgan bilan bu qizimiz oyoqqa turib ketmaydi. Bu qizimizni shifo topishi uchun harakat qilaylik, iltimos. O'zbekda ro'za Ramazon oyida bu tuhmatlar uchun, yolg'onlar uchun qonun oldida ham, Alloh oldida ham hamma javob beradi. Hech kim javobgarlikdan qochib qutula olmaydi. Shu narsa hammani esda tursin.